Agar ko'ra olsanglar, marhamat. Ko'ringlar. Salafan bilan e'tibor beringlar, salafan bilan. Normal odam bu narsani ko'rishi sal qiyinroq. Mana bu ham полный yonadi. Har bir o'likka, har bitta qoldig'i, har bittasi yondiriladi. Mana. Bu ham hozir yonadi. Mana shunaqangi alohida tovuq desang, hozir bu ham yoqib yuborilar ekan. Mana hozir bu yoqda buni ham yoqishadi. Mana. Voy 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 voy, bo'ldi aka, man pishdim. There's another one coming. Another cremation coming. Ha, cremation. Yeah. Ikkinchi today. marta kelyapti. Two today. Ha. Two cremation today. One, ha. One and that one. Yeah. Okay. Davomini xullas keyingi videoda qo'yaman.